Poytaxtımızda chorvachilikni barqaror rivojlantirish masalalariga bag'ishlangan xalqaro anjuman bo'lib o'tmoqda. 3 kun davom etadigan tadbir barqaror chorvachilik global dasturi doirasida Sharqiy Yevropa va Markaziy Osiyo davlatlarining ko'p tomonlama hamkorligini rivojlantirishga bag'ishlangan. Aytishkerak, aholining xavfsiz va arzon oziq-ovqatga bo'lgan talabini qondirish bilan birgalikda atrof muhitni muhofaza qilgan holda chorvachilikning barqaror va inklyuziv rivojlanishi muhim masala. Dastlab yig'ilishda ana shu jihatlarni o'zida qamrab olgan O'zbekiston chorvachilik sohasi va uning tarmoqlarini rivojlantirish bo'yicha 2022-2026 yillarga mo'ljallangan dastur ishtirokchilari e'tiboriga havola etildi. Mana shu dasturda amalga oshirish bo'yicha biz o'zimizni kelgusida qiladigan ishlarimizni belgilab oldik. Mana shu dasturda amalga oshirishda taklif qilgan davlatlarimizda qanday tajriba amalga oshirilgan, bu davlatlarda chorvachilik rivojlantirishni qanday muammolar bo'lgan va bu muammolarni qay usulda ular hal qilgan. Mana shu davlatlarning tajribasini o'rgangan holda biz O'zbekiston sharoitiga to'g'ri keladigan usullarni, metodlarni ishlab chiqib, mana shu chorvachilik rivojlantirish dasturini amalga oshirishni kelishib oldik. Barqaror chorvachilik global dasturi doirasida Sharqiy Yevropa va Markaziy Osiyo davlatlarining ko'p tomonlama hamkorligini ham o'z ichiga olgan ikkinchi mintaqaviy yig'ilish gibrid formatda tashkil etilgan. Unda offlayn shaklda 140 ga yaqin ishtirokchi, jumladan 9 ta davlatdan 25 nafar xorijiy mutaxassislar ishtirok etdi. Albatta, bu yerdagi muloqotlar yangi hamkorlik aloqalari, istiqbolli loyihalar uchun keng yo'l ochadi. We are working on a livestock project that's targeted at improving the climate resilience of the livestock sector in Uzbekistan. Biz O'zbekistonda iqlim o'zgarishlariga bardoshli chorvachilik muhitini yaratish ustida loyiha amalga oshirmoqdamiz. Ushbu loyiha uchun Yevropa ittifoqi bilan birga 11 million yevrolik grant va 100 million yevrolik kredit liniyalarini ajratamiz. Mana shu oydan ushbu kredit liniyalarini tadbirkorlarga tijorat banklari orqali berishni boshlaymiz. O'ylaymizki, qilayotgan ishlarimiz chorvachilikni rivojlantirish bo'yicha ishlab chiqilgan strategiyaga mos keladi va bu sohada qo'shilgan qiymat zanjirini yaratishda o'zini salmoqli hissasini qo'shadi. Ta'kidlash joiz, yurtimizda chorvachilik tarmoqlarini qo'llab-quvvatlash, ichki va tashqi bozorlarda sotish uchun raqobatbardosh mahsulotlarni ishlab chiqarishni ko'paytirishning ilmiy asoslangan usullari va intensiv texnologiyalarni keng joriy etish borasida qator ishlar amalga oshirilmoqda. Buning natijasida bugun sohada faoliyat yuritib yuqori natijalarga erishayotgan tadbirkorlar ham anchagina. Muloqotlar davomida turli mamlakatlardan olingan misollar yordamida soha yutuqlari e'tirof etildi. Shuningdek, yanada barqaror, bardoshli va inklyuziv oziq-ovqat tizimlarini yaratish maqsadida chorvachilikni yanada rivojlantirish uchun zarur bo'lgan kelgusidagi vazifalar ko'rib chiqildi. Mintaqaviy yig'ilish 23 iyunga qadar o'z ishini davom ettiradi.